Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva, buqa, sigir, shved sigir, simental sigir ishqozlari. Bugungi sana 23 avgust haftani. Turlaring. Chu. Labbe. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sizmisiz? Sizmisiz? Bo'ldimi ishlaringiz? Chorshanba kuni bugun. Bitta turg'iz bor edi. Mana. Orqalari turburchi. Aka bular nechi pullar so'rayapsiz endi? Ya, buqalarni bitta kat suvasiga. Manzilimiz Toshkent viloyati Zangiota tumani. Bilas, Nazarbekda bo'ladi zo'r aka. Nazarbekda bo'ladi zo'r. Qarzonchi akani Greenfort mana buqalari. 2 soat bo'ldi buqalarni kelganiga. Oldingi maydalari ketdimi mana? Mana g'unajini ham bor, Odil aka. Voy, etgan g'unajin Greenfoot g'unajini bo'lsa bitta olardim degan edilar. Eng oliy namlar. Mana, mana bu ham g'unajin ekan. Mana, eng oliy namlar. Chitir. Qara, turgisi ham kelmaydi. Qara. Ular charchab kelgan, hozir yo'lda. Mana qarang. Like'larni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolasizlar. Arzonchi akani o'zlari bilan intervyu olamiz, hurmatli obunachilar. Qara, bu qolar. Mana, mana kachis bu aka. Mana. Mana to'rburchi. Yesi yuqadiganidan turg'izaman buni. Day. Ho. Mana. Buqalani bor, Odil aka. Orqa oldi. Mana kut tarafini qarang, tepadan mana pastga qarab tushgan. Kachisiga ahamiyat berasiz. To'yib engan aka. Bular buqa ko'p aka. Buqa ko'p, buqani buqasi ham bor aka. Salom alaykum. Charchayapsizlar? Mana zo'r xudoga shukr. Mana o'rtoqlar, xudo xolasa klient arimayapti. Mana. Mana. Mana buqa. Mana kerish chiqani, kerish chiqani. Mana qarang. Mana mashalloh. Haydi. Cho. Aka bularning narxlari nechi bilan boshlanmoqdi yoki nima deysiz? Angustlardan o'tkir bu buqada aka. Aha. Mana birontasini shoxi yo'q, birontasini. Aha. Toza qonlilar aka. Mana o'rtoqlar, videoni faqat uzmasdan oxirigacha ko'ringlar. Xudo xolasi narxini 2 marta so'radim, yetmadi-da. Buni ham bir sir bo'lsa kerak. Yetamiz, yetamiz. Hozir nimadir deydilar. Demoqchi bu akalar. Soni nechta? Soniga gapirib olaylarmi, hammasini bir joyga dastavkasi mani bo'ynim deydigan odatlari bor-u? Voy, lapi. Buqani sifatiga, sifatiga ahamiyat berishdim, bo'ldi, aka. Kerak bo'lsa angustlardan kuchli bu buqalar, aka. Oka, bular. Bilasiz, to'yib emgan bari boshqacha bo'ladi-ku. Sutga 100% to'yilgan. Birortasini shoxi yo'q, ha? Birontasini shoxi yo'q. Toza Greenfort buqalar mana shunaqa bo'ladi, o'rtoqlar. Buqalarni olib mazza qilsin bo'ldi. Soni nechta bo'ldi, Orif aka? 40 ta, aka. Soni 40 ta? Ha, endi 40 taga yaqin. Yaqin. Sonini bilmayman. Arzonchi akam o'zlarini buqalar hammasi piniminni o'ylar. Tozalar, Madonnani bollari bular. Mana buqa. Mana buqa. Mana mana buqa shuna yonidan oling, aka mana. Chiqdi, sekinlashtirib ko'rsating, aka. Orif aka necha oylik bular? 6 oylik, 7 oylik. 6 oy, 7 oyliklar, a? Mana oling. Bular 1 tonnadan oshiq yuk qiladiganlar. No. Hali bu sortdan menimcha kelmagan o'zi kerak, men ko'rmaganman o'zim shaxsan. Bu sortdan, imindan mana mana shu sortdan men ko'rmaganman. Mana bu qala, aka. Orpaga nima deysiz endi buni? Mana bu qala. Mana. Bular narxlarini aytib ana qilaylik. Toshqancha, labi. Turishiga nech bildingiz, nech bilan kami bor, aka? Mana. G'unajini qarang. G'unajini. Buqadan battar. Agar anonisi bo'lmasa ajralmas ekan-a? Men bilan turishim. Ha, qarang. Mana men bilan.
bitti olgandır. Yoyildi turibdi. Mana. Bular suzmaydi? Yo, yiydi yotadi. Yiydi yotadi. Mana suyi qalinligi, orqasi qalinligi, shoxi yo'ligi, bironta pachog'i yo'q. Nuqsoni yo'q deydi aka. Yo'q, pachog'i yo'q de, qonni orib qo'ygan, ichib qo'yganlari yo'q. Mabodo Greenfordni hurmatli obunachilar, mana original Mabodoga anaqasini g'unajini qidirayotgan akalarimiz bor edi, shunga podlizatsiya qilib qo'yasizlar, shularga bula ham sotiladi. Aka, endi narxini ayting bularni, jonivorlarni. 12-13. 12-13. Tanlaganlarga qarab. Aha. Hammasini agar bir joyda olaman deysizsa, 12 dan beramiz. 12 dan. 12 dan. Dastakas kimni bo'yniga? Dastakas meni bo'ynimda, Xorazmgacha. Xorazmgacha, hurmatli obunachilar. Xorazm davomiza nimaga? Samarqand ham bor ichida, Surxondaryo kiradi, Buxoro kiradi, Sirdaryo kiradi, Xovos kiradi, Chinoz kiradi. Hurmatli obunachi, uzun ham kiradi, paqir ham kiradi. Ularning kallasiga birinchi ochibdi mana. Kalla kichkina, sertsa kalla bo'ladi. Ana ot kalla emas. Original shundan bilinadi. Mana originalligi, toza 100% toza qonliklari mana mach bo'ladi aka. Mana ko'p joylarda mana Greenfordning ovoz boshqa ovoz to'g'rim. Mana shunaqa kachisvada bormi yoki 6 oylik, 7 oylik? Yo'q. Mana to'g'risini aytaman, paxta qo'ymay yo'q hozir. Yo, bularning ichida shoxi yo'qligiga e'tibor bering. Mana olay. Kallasini ham zo'r bo'ladi. Voy, hozir. Mana o'rtoqlar. Kelganingizda qo'l siltab, talash tortishdinglar, orpaga bundan arzon beradilar. Hozir kunda juda nima san bo'ladi, reklamalar ko'p. Lekin ko'z tiymasin, haq-halolini gapiraman. Hammasi tur burchi, chiroyli narsalar. Telefon raqamlarimizni birma keting aytib ketamiz, 99-106-44-44 raqamiga, 99-105-47-07 raqamiga, 97-412-09-09 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin o'rtoqlar. Bular hozir kelganlar aspaldan bilsa bo'ladi, yengami. Orpaka? Bo'ladi. Endi bu orasiga sigirlaringizni ham qo'shib ketinglar aka. Yo'q, sigirlar ertaga. Ertaga? Ertaga. Men bilan turishim. Mana. Chunki men bilan kamay ketadi, to'ka bo'lmasa. Mana kachisi. Mana kachisi. Mana. Mana kachisi. Har bir brontasdan shoh top bera olmaysiz aka. Navoiy aka. Labbay aka. Uylari vohada. Mana Samarqandda deylik. 10tasini bir joyga otdilar-ku. Ishxonalari Rossiyada. Musofirdan turib telefon qilsalar, 10tasini bir joyga. Baraka. Dastlabki bo'yningizga olasizmi aka? Olaveramiz aka, 10tasini dastlabki qilib beraveramiz. Mana. Endi kim olsa ham, men o'zim lichna mana shu, agar meni hozir joyim tor, agar imkonim bo'lganda men o'zim boqardim shu buqalarni. Bo'ladi-a? Effekt zo'r bo'ldi-da. Ha, bunaqa buqalarni olib kirish, ha. Qiyin bo'lib qoldi aka. Juda qiyin bo'lib qoldi. Mana men bilan qarang. Nima deysiz, musofirda yurgan aka-ukalarimizga? Hammaligi Alloh panohidan, Alloh rozi bo'lsin. Hammaligidan Xudo xolasa yaxshi kunlar oldinda. Kelinglar, mana mashina qilib bu sigirlarni o'zim yetkazib beraman. Bizani ozgina vaqtimiz chegaralangan, odir aka. Shuning uchun vaqtli videoni yakunlasaydik. Chevrolet'lar, bu sigir ishqibozlari, chorva ishqibozlari makonimda kutaman. Like bosib, podpisachkani bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Tamam. Mana sizlar. Film tugadi.